Ha, o'rtog'im qizingiz ham Muntaz Begim, ha? Mana Muntazim bor. Qalaynak, yaxshimi hammasi? Siz o'zbekmi? Man? Man? Man qaysi millat bilasizlar? Yo'q. Man afro o'zbekman. Afro o'zbek. What does it mean? O'zi ingliz bilmayman, faqat o'zbek bilaman, ruscha ham bilaman. O'zbekistonda tug'ilganmiz. Shu yerda tug'ilganman, ha? Ishonmaysanmi? Tug'ilganim shu yerda. Manga Birinchi Ha? marta Zagar olganmiz. Zagar, ha, olganmi? Birinchi marta o'zbek odamni ko'rishim Amerikada. Ha, yana. Серьезно? Ishonmaysan? Man ismimni bilasizlarmi? Siz Muhammad Ali ismi. Muhammad Ali. Ha. Sizchi? Ha, Muntaz Begim siz? Ha, Muntazim siz? София. Sofiya, voy, молодец. Sizchi? Sara. Ay, Sara chiroyli-da. Sizchi? Maryam. O, Maryam, qara, chiroyli ismingiz. Maryam. Juda ham chiroyli ismi. Maniki adashdingiz. Ismi? Mumtoza. A, Muntazi. Mumtoza. Muntazi. Mum? Toza. A, Muntozo. Nima? Nima? Mum Mumtoza. to z. Ha, Mumtoza. Voy, mana deb 5 berdi. Ay, gap yo'q, Mumtoza. Endi tushunarli. Rahmat sizlarni. Xo'p, bugun, aha, bugun qaysi kun? Valentine's Day. Ha, bugun? Valentine's No, число necha? 14. 14 qaysi bayram bugun? Bobur tug'ilgan kuni. A, молодец, ko'rdingizmi? Bobur tug'ilgan kuni. Bu fikr yaxshi, молодец. Bo'pti. Okey, rahmat jigar, 5 ber.